BMW Troike. 300 milyon değil yaptı. Konlu. Çıkıp çıkıldı ama olsun. Balonlar hani. Salonu. Kalonka usulü tamamen koyuluyor. Hani startiv ne motion olsa dünyaları hem onun için akılın ya. Bin para bekliyor ya. Olsun. Tanrıfka göre çalar sakılın ya. Fakat hedeş gerek. Kutları bu. 91'lik 236 236 7946 7946 Qayerda mashina bu? Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Yili 2009 yil. Super konditsioner, lekin konditsioneri ishlamaydi. Qolgani joyida. Metani bor. Üstelik demir metan. Zapas kesen joyda. Salon süper. Prabek ne etti? Bir kere gidelim hoş geldin. Ha, 100 milyon hoş geldin Prabek. Krasker petnoları bese gösterin ki. Ne iş var es krasker buygen? Tonlu krasker buygen ha? Ha, Koran okulun ya. Metan gaz. Ha, metan gördüm. Bir altı motor gördüm. Bir işte yapmaz, 42'ye veren. Ha, böyle. Okay. Udar qanaqa udar ekanmi? Normal. Kuzi joyda, ha? Sasta. Qarang, bu faqat naqdga sotasizmi yo variant qilsa bo'ladimi? Yo, naqdda. Faqat naqdda? Ha, bir 3-4 million yetmasa bir 10 kun 15 kungacha. Ha, gaplashsa bo'ladi, yaqin. Nomeringizni ayting aka. Bu mashinada egasi nomerini ber. Ha, shunday. 90'lik. 90'lik. 568 30 16 Ana 42 milyon ki bor ekan sotiladi. Nexia 1 bor ekan sotiladigan. Yili 2007 yil. Super konditsioner soni. Gazi bor, metan o'rnatilgan. 45 milyon deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Maşın zor kalat. Narxı anca özel ekip kaptı. Neyse buralar. Balonunu görmemiz. Salonu süper. Oh, 184 min rabek yozilgan endi bu. Mana yani, shunaqa ekan. Rol spark rol qo'yilgan.
Kraska petnolari bormi? Qayerda? Kraska udarsiz kraska bo'lgan. Qayerda? Ishdan past polni sepilgan. Ha, bir tarafi, o'ng taraf bo'lgan. O'ng chap aylanasiga sepilganda, lekin udar bo'lmaydi o'zining qismasiga. Oppoq qanaqa mana deb sepilgan. Ha, polni sepilgan, lekin udar bo'lmagan, udar yemagan. Toza mashina. Toza mashina ekan. Endi ustalarga ko'rsatdi, o'z bilib oladi, ma'qul. Bu faqat naqd kisotasmi variantim bo'ladi. Naqd iloji bo'lsa naqd kelishtirib sotamiz. Naqd savdolashsa kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz ayting. 93 517 18 88. Oxspark bor ekan, sotiladigan. Yili 2013-yil. Avtomat korobka mashina. Salon çıxol qilingan, zamiz çıxol qilingan. Qo'yilgan. Nechi probek? 124 ming probek yurgan. Nech bildiz? Kraskasi yo'q, toza ekan. To'rtta pachka balon, diska. Diska balon yangi qo'yilgan. Shuni ham olaylik. Holati a'lo darajada. Mana yangi ekan diska balon. Nech bildiz? 60 milyonlardan kelishamiz. 60 milyon savdolashasiz. Kraska petnolari joyida hammasi. Petnolari joyida. Mashina avtomat korobka. Ko'rdim. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik. 420. 420. 20-37. 20-37. Next 2 bor ekan sotiladigan. Yil 2011-yil. Super 5 konditsioner. Qachir mashin Sonus mashinalari bilan ko'rsatamiz. Alol yurganib 149 ming. Probegi 149 ming yurgan ekan. Saksantarlik baloni bor. Real turibdi. Zapaskalar shu edi. Мошин бир қолми. Балонда. Салони. Салон супер. Mashin holati zo'r. Bir qo'l aydalgan ekan. Tuti ham bor ekan. Oltmish million deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Kraska petnolari bor? Yo'q, bir tomchi kraskasi. Hamma joyi toza. Faqat naqdmi yo variant ham bormi? Varianti yo'q, naqd. Yuring, telefon nomeringizni ayting. 99lik 424 1487 Nexia 2 bor ekan, yili 2011-yil. Super konditsioner, 1.6 motor, Donus 58 million deyilyapti. Oldi-orqa kameralar qo'yilgan. Balon yangi.
Burada balon yangi koyulgan ekan hozir. Mana balon. Yaxshi balon. Yaxshi balon koyulgan. Salon super. Salon kadar joyda. Ishqol qilingan mashin. Ana. Nechinchi yil? Lasetti rol qo'yilgan. Hech pul bo'lyapti. 58 deyapmiz. Probegi nechchi? Probeg 190 ming toza yurgani 190 ming ekan. Kraskasi qayerda bor? Kraska mana shu yerda bor. Shunday. Qolgan joyi toza. Hamma joyi toza qolgani. Faqat shu yerda kraska bor. 100 talik metani. Metani 100 talik. Faqat naqd mi yo variant ham qilsa bo'ladimi? Naqd. Naqd. Xo'sh. Telefon nomerda tu? 91 lik. 515. 43 43. 43 07 bor ekan seriy rang. 2012 yil. 37 million deyilyapti motorlari. Görəmiz. Bir tane var. Zapas kəsəm joydaykən. Arşı yangi balon. Çıxal qılınğan. Bor. Bu probegi bilsa biladimi? 51 ming yurgan. Qanday bo'ladi? Naqd sotasizmi, variantga olasiz bo'ladi? Variantga olasiz bo'ladi. Telefon nomeringizni aytavering. 91 lik. 578. 88-83. Ana 11 bor ekan. Yili 78-inchi yil. 20 million deyilyapti. Markalar bor, markalar. Men turib, birinchi salon deb ko'rayik. Moshin chiqilgan polni 5 sumka deysizmi, motorlar usulini qilib hamma joy qilingan mashin. Telefon nomeringiz ayting. 91 lik. 970-88-48. 1 million 2 million bemalol tutar ekan agar gaplashsa. Savdolashib. Yili 95-yil yil ekan. 28 million deyilyapti. Metan nechtalik? 65 talik metani bor. Zapas kasim joyida. Salonni ko'ramiz. Chiqol qilingan. Thank you.
Probek şart emas mı? 4 ta balon akkumulyator yangi qo'yilgan ekan. Mana baloni. Faqat naqd sotasmiz, variant qilsa bo'ladi. Naqdda 28 dan kelishdi. Ha, savdolashasiz 28 dan. Telefon nomeringiz ayting aka. 99lik 798 12 42 2106 23 million ekan. 86-yil, 1986-yil yili. Mana baloni. Bolni kraska qilingan endi. Holati. Tashqi ko'rinishi mana. Mana gaz baloni ham bor ekan. 22 300. 23 ekan bilan savdolashasizlar. Ishqol qilingan. Ha, bo'lyapti. Ha, mashlobkin lot. Yar bo'ldi. Buni probegini so'ramaymiz. Faqat naqd sotasiz aka buni. Yo variant qilsa bo'ladimi? Naqd, ha, 1 million 2 million yetmasa 1 yarim tashlab. Telefon nomeringiz ayting. 97lik 550 566 64 66 60 1.